Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan sog'lik omonlikda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Kuzatib turganlaringiz 407 uz kanali bo'ladi. Shu ko'rib turgan ikki dona jo'jaxona, ikkisi ham размер i bir xil. 1 metr, 1 metr, uzunliklari 2 metr bo'ladi. 3 5 rekadan ishlangan. Yashil setkamizni qaling'idan qo'yilgan, yana ko'rishlaringiz mumkin. To'shgan 1 santimetrlik bo'ladi, barmoq ham girmaydi. Xo'p. Buni narxlarına keladigan bo'lsak, do'stlar, bularni aksiya narxida qo'yib berdik. 600 ming so'mdan sotib turgan. 550 ming so'mdan beramiz. 550 mingni ichida shu bizani manzilimiz ina To'rtko'l tuman Televishgan ro'parasi-ku. Shundan o'shadan 5 kilometr radiusda bo'ladigan bo'lsa, shuni доставка larini aytib beramiz shuni ichida, 550 mingning ichida. Undan orani uzoqroq bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan holatda bo'ladi. И keyin Inabamba ko'rib turganlaringiz mana qalin setkada ishlatganmiz. Qalin. Mana üstünden ochiladi bu. Bu ham boqsangizlar ham bor, jo'ja boqsangizlar ham bor. Teyini yana polni ham setga qo'yib qo'yibmiz. Oyoqlar girib ketmaydi. Bir onasi bilan 10 jo'jani bemalol bag'rina sig'dira oladi. Размер ine keladigan bo'lsak, 1 metra, 1 metra, balandligi 50, oyoq yere tushib turibdi. Ana teyindan list qo'yib qo'ysangizlar, axlatlarni ham olaverasizlar. Buni narxina keladigan bo'lsak, 350 ming so'm bo'lsa beramiz mana, do'stlar. Har qanday soya setkalar, nalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol tashrif buyuraverasizlar. Har turli setkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma turidan bor yana bizada. Shu yerda оптом 4 yil setka kelaverasizlar, do'stlar. Mana nalar ham bor, xohlasangiz. Azviz turbalar ham bor, sement mahsulotlari ham bor bu yerda. G'isht mahsulotlari hamma turidan bor, do'stlar. Tashrif buyuraverasizlar. Kelib turgan, layk bosib turgan mijozlarimizga kattakon rahmat. Bundan keyin ham qo'llashda davom etinglar. Xudo xohlasa, xalq xizmatindamiz. Sizlar uchun bundan ham ko'proq yangiliklarni chiqarishda harakat etamiz. Qanday fikrlar bo'ladigan bo'lsa, ya yangiliklar kimadir, nodir kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozib qoldirsangizlar, keyingi videolarda Xudo xohlasa yoritib bersa harakat etamiz, Xudo xohlasa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda sog'lik omonlikda ko'rishguncha.